Assalomu alaykum aziz YouTube ishqibozlari va kanalimiz obunachilari. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani chalib qo'yishni unutmang. Mana sizlarga chag'il narxlarini chiqaramiz deb va'da qiluvdik. Sement narxlariga keladigan bo'lsak, sement narxlari 590 mingdan 600 minggacha bo'lgan ekan tonnalari. Ular haqida bafurcha kechda jonli efirda aytib o'tamiz, xudo xohlasa. Mana hozir chag'illarni nima qilib o'tamiz. Aka, sizga 4-5 ta savollarim bor-da. Chag'il kamaz bo'lsa, oddiy kamazning narxi necha pul bo'lyapti? Shu, mana shu Isuzuniki. Isuzuniki 350 ming so'm. 350 ming so'm. Vopken, Shopirken tashab berishlaringiz farqi yo'q narsani, to'g'rimi? Yo'q, farqi bor. Faqat endi biz Jondorga. Jondorga 350 ming so'm. Vopkengacha? Vopkenga borsak endi 500 ming so'm bo'ladi. Vopkenga borsak. Bu yoqdan, o'sha yoqdan g'ijdonni olib kelsangizlarchi? O'sha yoqdan olsak 250 mingga tashab beramiz. 250 ming so'mga tashab berasizlar g'ijdonni olsangizlar. Necha kub bo'ladi endi bu? 5,5 kub bo'ladi. 5,5 kub bo'ladi, ha, mayda mashin. Mana bu yoqdagi havolarchi? Mana shu yuringda havolarni yonigacha boraylikda. Hozir obunachilar batafsil sizlar haqida mana havolarni necha tonna olishlarigacha hammasini nima qilamiz. Necha kub bo'ladi bu havolar? 25 kub, ha? Mana shu havomiz 25 kub bo'ladi. Trikaji bilanchi, trikaji ham bormi uni? 50 kub bo'ladi. Boraylik, pirsevini ham ko'rsatib qo'ying. Mana sariq, ha, chetda ekan. Ikkalasi 50 kub bilan boradi. 50 kub bilan boradi. Shu necha pul hozir bittani uni so'zi? Mana shu mashinani o'zi 1 million turadi. 1 million. Chetga chiqishchi Jondordan? Yo'qlarga endi g'ijdonni o'zidan olsak 750 ming bilan tashab beramiz. 750 ming bilan, ha, g'ijdonni o'zidan olsangizlar. Aziz obunachilar, yana bir narsani eslatib o'taman. Kimga kim chag'il kerak bo'lsa, marhamat, yozib qo'yilgan mashinalariga 94lik 543 75 00 akamizga telefon qilaverasizlar. Mana ularni nomiga telefon qilaveringlar. Chag'il, mana endi hozir katta alkala bilan chiqsa-chi, mana bu 100 tonnalik mashinalar bilan 2 million bilan tashab beramiz. 2 million bilan. 2 million bilan, ha? Yevro kamaz narxlari bilanchi? 700 ming so'm tashab beramiz. 700 ming. Necha kub bo'ladi yevro kamazlar? 10 kub bo'ladi. 2 ta Isuzu bo'ladi. 2 ta Isuzu bo'ladi, ha? 10 kub. 10 kub bo'ladi. Mana marhamat. Havo narxi aytildi, 50 kub ikkalasi. Dastavka Vopken Xayrabochaga. Xayrabocha qaray. Puldan jochma. Vopken Xayrabocha. Xayrabocha. O'rlarga Vopkenga bormaysizlar? Kumushkenga tashlasangizlar bo'ladi. Ha, o'sha yerdan chag'il tashlash kerak. Ha-da, chag'il ne deyamiz? Bu yerdan olmaydi ular chag'il. Yo'q, g'ijdondan tashlashlaringiz. Baribir stoy borasizlar-ku. Qaysi mashina? Shu kilometrga qarab. 300 so'm donaga. Ana shu bizga yaxshi gapiradi. Aziz obunachilar, mana keyin va qayerni chag'ili g'ijdivon dedingiz-a? G'ijdivonni qayerdan? Jilvonni chag'ili. Jilvon. Shopirkonni chag'ili bilan g'ijdivonni chag'ilda nima farqi bor? Sho'ri borda shopirkonda. Sho'rinokida cho'r, sho'ri bor. Bu sho'rlanmaydi demak. Yo'q, yo'q, yo'q. Garantiya bunga. Keyin shibyonka necha pul bo'lyapti bir havosi? Bir havosi 1 million 700 ming so'm bilan tashlab beramiz. G'ijdivondan olib kelib Jondorga. Jondorga. Vopkenga bo'lsa arzonroq tushadi u. Vopkenga bo'lsa 1 300 ming bilan chiqadi. 1 million 300 ming bilan chiqadi, demak. Hozir endi hamma havolar bir xil, hammasi. Yo'q, ana u chet taksi. Chet taksi katta 40 tonnalik u, bular 25 tonnalik. U demak 40 tonnalik bo'lsa, kubi 30 kub bo'ladimi? Ha, 30 kub bo'ladi. Kubi 30 kub olsa agar, demak shu Jondor territoriyasidan sherdan etib bersangizlar, shibyonka chag'il necha pul bilan chiqyapti? Bu mashinamiz bilan 2 million 200 bo'ladi. Katta mashina bilan, ha? 4 moslikda bu. 4 moslik. Mana mayda mashinalargacha shibyonka 1 million 800. 1 million 800 ming. Isuzugacha? Isuzuga 500 ming so'm. Shibyonka, ha? Ha, shibyonka. Shibyonkaning sherigi bor hozir. Nima deylar? Kilinis bor. Kilinis. Kilinis necha pul bo'lyapti mashinalari? 500 ming. Ular ham 500 ming so'm. Jondorga. Jondorga. Vopkenga bo'lsa kelishtiriladi, g'ijdonga, territoriyalari bo'lsa. Chiqadi-da, u yoqlar yaqinroq joy. Yaqinroq, ha. Qarako'l Olot bo'ladigan bo'lsa-chi? Qo'shiladimi ustiga? Dabavka bo'ladi. Dabavka bo'ladi, ha. Mana hozir misol uchun aytyapti, akalarimiz olmoqchi bo'lsa, bir havo ol, bir katta shalandra bilan olsa-da, olmish kub bo'ldi-ku, olmish kub bo'lganda Jondor territoriyasiga
Keling 2 kavuş, 3 kavuş yetmay qoldi bo'lsa, Jondor territoriyasiga 2-3 kavuş Isuzu bilan yetib berasizlar. Ha, yetib beramiz. Ha, kavushi necha pul bo'lyapti? Pogruskani kavushi bilan 150 ming so'm bo'ladi, yetib berishi bilan. Yetib berishi bilan, ha? Yetib berishi bilan mana azobnachilar yetmay qolganda kelib olib ketsangizlar bo'ladi, kavushi bilan beriladi demak. Katta mashinamiz 60 kub bo'lyapti, ha? 65 kub. Shalandra 100 tonnalik. 13 metrlik, bular 30 kub. Usti bilan to'ldiriladimi yo shunday to'ldirilganmi buni? Shunday to'ldirilgan-ku o'zi. Zero'ga o'rnatilgan dabavka. Dabavka o'rnatilgan 30 kub shu, ha? 30 kub bu 25 kub dedingiz, ha bularni. Bular 25 kubdan, maydachasi 5 kub, ha? Ha, ular Isuzu. Isuzular 5 kubdan. Marhamat aziz obunachilar, sizlarga smen narxlarini kechda xudo xohlasa efirda hammasini batafsil aytib o'taman. Smen narxlari ham ancha ko'tarilyapti. Olgan olsin shu paytda bizni efirimizni kuzatayotganlar marhamat smenlarini olsangizlar shu paytga olishlaringiz mumkin. 1-yanvardan 20 so'm qimmatiga olasizlar. Hozirda akalarimiz bilan gaplashdik. Narxlarni arzon vagon olgan biz dedi. Shunga narxini ko'targanimiz yo'q. 1-chisladan narxi ko'tariladi. Oldindan aytib qo'yay deb zararni aytib qo'ydi akalarimiz. Marhamat keyingi videolarda ko'rishguncha chag'il narxlarini bilmoqchi bo'lganlarga qo'limizdan kelgancha chag'il narxlarini yoritdik. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa bitta like. O'z fikr mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldirasizlar. Marhamat keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.